Bunday harom, xarish insonlarni boshqa o'zimga yaqinlashtirmayman. Ozoda Nursaidova Sabrina voqeasidan chiqargan xulosalari haqida. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Videoroligimiz ostida bir dona like hamda podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni yodingizdan chiqarmang. Xalqlar do'stligi san'at saroyida o'yin kunlik konsert dasturini taqdim etgan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ozoda Nursaidova klip syomkasida yuz bergan ko'ngilsiz hodisaga yana bir bor munosabat bildirdi. Hamma narsani boshlagan o'sha qizni mashinaga o'tqizgan odam men yo'q edim, men bilmabman deb turibdi. To'qmoq avvaliga mening boshimda sindi, u esa o'sha yerda chapak chalib o'zini jinniga solib turdi. Men shunaqa xulosa qildimki, bundan keyin tayini yo'q, noprofessional odamlarni hech qachon yaqinimga yo'latmayman. Hech qachon bunaqa o'ldi-jo'lda san'atga adashib kirib qolgan na bir kasbini tayini yo'q harom xarij odamlarni o'zimga yaqinlashtirmayman. Biz mana shunaqa odamlarning kasriga qolib ketdik. 15-may kuni jinoyat ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tumani sudida Ozoda Nursaidova qo'shig'iga kelib suratga olinayotganda sodir bo'lgan mudhish avtohalokatning sud jarayonlari boshlandi. Dilbarim qo'shig'iga klip suratga olish jarayonida Sabrina Jabborovani 16 yoshli aktrisa gelikda bosib o'tib ketdi. Sabrina Toshkent shahrida muvaffaqiyatsiz operatsiya qilingan. Shundan so'ng bir oyog'i kalta bo'lib qolgan edi. U o'zi bilan yuz bergan voqea haqida ijtimoiy tarmoqlarda so'zlab berganidan keyin ko'ngillilar tomonidan unga jami 367 million so'm yig'ib berilgan. Shundan so'ng aktrisa Istanbul shahridan qaytadan operatsiya qilinib to'g'ri yura boshladi. Biz bilan qoling va kanalimizda yangiliklarni kuzatib boring.